to'rtinchi inson hajdan va umradan qaytayotgan hakim insondirlar kim olloh uchun haj qilsa olloh uchun umra qiladigan bo'lsa onadan yangi tug'ilgan va misoli chaqaloqdek yurtiga qaytadi o'shaning uchun ulamolarimiz aytadiki eng duo hamma joyda ham duo qilishlik kerak lekin hajga kelgan inson umriga kelgan inson eng duoga ahamiyat beradigan joyi qaytayotgan payti deydilar qarang bazn no. biz qaytayotgan paytda nima bo'ldi ekan sumkam qayerda qoldi ekan nechi kilo o'zi zam zamni qayerga qo'yamiz deymiza e? yo avtobusda ketayotib ha ah, xayriyatga qaytyapi deymizu uh, aeroportda nima bilan ovora bo'lamiz somkamizni isiq go'shda nima bo'ldi ekan somkam qolib ketmadimikin u bilan urushib bu bilan urushib haj qilgan inson umra qilayotgan inson modomiki manziliga yetib bormas ekan deyaptilar ulug'larimiz hali uyga kirib bormas ekan yo'lda qilgan hamma duolari ijobat yo'lda chunki val minal minal jumati umrati arasululloh hajdan va umradan qaytayotgan inson nomai amoli yap yangi bo'ladi chaqaloq onadan yangi tug'ilgan chaqaloq vamisoli begunoh begunoh insonni duolari ijobat bo'ladi shuning uchun hojo hoja onalar qaytayotgan paytingizda duoga nihoyatda ahamiyatli bo'lasiz avtobusda ketayotib makkadan chiqib ketayotib madinaga borasizlarmi yo bollarin demak jiddadan jiddidan tusharekansizlar ey allohim shu shaharga kelishimni oxirigicha qilib qo'ymagin makkadan chiqib ketayaptib ham qilinadigan duolari borda yana ko'p ko'p kelishlikni xudo o'zing nasib ayla shu joyda rizqini o'zing ko'tarib qo'ymagin ko'p nasib qilgin duo qilib chiqib ketish kerak